Metalkovka jamoasi Qo'qon shahrida. Darvozamiz haqida ko'p gapirib o'tirmaymiz. Roma egalaridan so'raymiz. Tezdagi darvozamiz yoqdimi aka? Zo'r aka, ma'qul. Краска lari nima deysiz? Hammasi joyida, shu o'zimiz. Sifati-chi? Sifati ham zo'r. Klientlarimiz biz emas, sizni gapingizga ko'proq ishonishadi. Zo'r. Заказ Tavsiya qilamiz. berishaversinmi? Заказ beraveringlar. Narxlari ham o'sha ommabop, hammaga ma'qul keladi. Aytilgan material aytilgan vaqtchi? O'shasi muhim bizga. Bo'ldi, vaqti 10 kunda deyildi, 10 kunda kelindi. Bo'ldi aka. Xizmatlar bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar.